Amerika'nın eng cho'ng gazetlarining biri bo'lgan Washington Post gazeti Amerika va uning ittifoqdoshlarining jimjit holda Ukrainada uzun muddatli kurash va surgundagi Ukraina hukumatiga tayyorlik qilayotganligini oshkorladi. Xabarda Amerika Tashqi ishlar ministrligi va 5 burchaklik binoning Rossiya armiyasi Kiyevni butunlay egallab olgan ahvol ostida Ukraina prezidenti Zelenskiy va uning kabinetining qechish planini tuzayotganligi ko'rsatildi. Amerika'nın sobiq prezidenti Donald Trump Amerika'nın Xitoy bayrog'i esilgan kurashchi aeroplan bilan Rossiyani bombardimon qilib, gunohni Xitoyga yuklash talabini berdi. Amerika matbuotlaridagi xabarlarga qaraganda, Trump Cumhuriyetchilar partiyasining iyona qilguvchilar mamlakatlik komiteti yig'inida qilgan so'zida Amerika prezidenti Joe Bidenning Rossiyaga zarba bera olmaydiganligi haqida so'zlashni to'xtatishi kerakligi o'tirib qo'yilgan. Shimoliy Koreya Markaziy agentligining xabar qilishicha, Shimoliy Koreya Davlatlik olam qatnashi idorasi va Davlat mudofaa fanlari akademiyasi shanba kuni razvedka sun'iy hamrohini taraqqiy qildirish planining bir qismi sifatida muhim sinoqlarni olib borgan. Sinoq orqali razvedka sun'iy hamrohining sonliq ma'lumot yo'llash, qo'mondonlik kontrol qilish va yerni asos qilgan kontrol sistemasining chidamchanligi isbotlangan. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken Ukraina Tashqi ishlar ministri Dmytro Kuleba bilan Ukraina Polsha chegarasida ko'rishdi. Polshada ziyoratda bo'lgan Blinkenning chegaradagi og'ir bexatarlik tadbirlari ostida mansabdoshi Kuleba bilan 45 minut atrofida ko'rishganligi, ikkilarning Kiyevga texnik ko'p qurolli yordam bilan Rossiyaga bo'lgan xalqaro besimni oshirish to'g'risida suhbatlashganligi ko'rsatildi. İlgilenişçe, 25 fevral Xitoyning Guizhou o'lkasida o'rilib tushgan konda qapsilib qolgan 14 kishi hayotidan ayrilgan. Xinhua agentligining xabariga qaraganda, Sanxey Shunchun ko'mir kenida elib berilgan qutqizish harakatida 14 ishchining jonsiz jasadi topilgan. Birleşken Devletler Teşkilatı Ukraynadagi urushning 10. kuniga qadar 1.500.000dan ortiq kishining chegaradan chiqib ketganligini e'lon qildi. Birleşken Devletler Teşkilatı bu ahvolni 2. Dünya urushidan buyongi Yevropadagi surati eng tez musofirlar krizi deb tasvirladi. Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Wang Yinbin juma kuni muxbirlarning savollariga javob berganda Sharqiy Turkistonga sesimliq irqiy qirg'inchilikni inkor qilib, Amerikani aybladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinken 1 mart Birleşken Devletler Teşkilatı Kishilik huquq kengashining 49-qatimliq yig'inida ichilish nutqi so'zlaganda Xitoyning Sharqiy Turkistonda Uyg'ur va boshqa millatlarga qarata sistemalik irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligini aytgan edi.